payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar "At-tahuru shatrul iymon." poklik iymonning yarmidir poklik iymonni yarmidir poklik deganda de, biz faqatgina jismoniy poklikni tasavvur qilamiz tahorat deganda de, biz o'sha namoz uchun qilinadigan amal maxsus a'zolarni yuvishlik endi imomi g'azzoliy qanday tushungan shu hadisni imomi g'azzoliy ko'p takrorlayman bu gapimni insonning psixologiyasi haqida insonning ichki dunyosi haqida eng ko'p va eng to'g'ri gapirgan olim imom g'azzoliy mana shu insonning nafsi ruhoniyati psixologiyasi haqida buncha ilmga qanday ega bo'ldi qaranglar ajibda u kishi o'zini zamonidagi mushtahidlik maqomiga yetadi shar'iy ilmlarni mukammal o'rganadi ilmni uchga bo'ldikga shariat tariqat haqiqat shariat ilmini mukammal o'rganib mushtahid bo'ladida o'n yil tarki dunyo qiladi masjiddan chiqmaydi dars bermaydi faqat o'zini nafsini riyozati bilan shug'ullanadi e'tikof o'tiradi o'n yil o burungi ramazonlarda o'tganmiz imom g'azoliyni darsini eshitib qo'ysanglar bo'ladi top turib mana shu o'n yil o'zini jonini qiynadi yaxshi ovqatdan doimiy uyqudan ziyofatlardan odamlarni maza bemaza suhbatlaridan dunyodan tarki dunyo qilib uzilgandan keyin nafsini kekirtagidan shunday ushlagandan keyin olloh bu kishiga boshqalarga ochmagan ilmni ochdi insonni shaxsiyati ruhiyat haqidagi ilmni mana shu kishiga berdi jonini qiynovdiynay oldi abdulloh ibn masud roziyallohu anhu vafotini oldida usmonib afon kirdi ziyoratiga faloncha yil oyligingizni olmadingiz davlatdan shu davlat oyligingizni oling deganida de, men ketyapman dunyodan deydi de. ha qizlaringizga qoladi desa ha qizlarimga faqrlik yetishdan qo'rqasizmi men qizlarimni o'rgatib qo'yganman har kecha voqea surasini o'qisa ularga faqrlik yetmaydi degan de, hadisni eshitgansizlar har kuni voqeani bir oy o'qigansizlar bir yil o'qigansizlar Qarasiz, kamchilik tugamayapti keyin shu hadis zaifroq shekilli ето bir yil o'qisak ham nima bo'lmayapti faqirlik nima siz alloh taolo sizga hamma dunyodagi g'amlaringizni o'zini zimmasiga olib qo'yishlikni shu voqea surasini o'qish qo'yishlik bilanla bo'lib ketadi deb o'yladingizmi? voqeani xotiningiz kunda o'qiydi siz ko'chada yuribsiz maza bemaza lag'vi <laughs> bilan <laughs> unaqa bo'lmaydi birodar alloh taolo qalbingizga sakinat xotirjamlik tushirishini xohlayapsizmi bu jonni qiynash kerak bu jonni tozalash kerak bu jonni nima qilish kerak mehnatga solish kerak mana duoni o'n ming marta o'qisa kambag'allik ketadi qarzidan qutulasi faqat duo qiladi o'tirib olib bir oy chiqmasdan duo lekin televizorni ko'radi telefonda yotadi maza bemasa ishlarni qiladi gunoh mansiyatdan chiqmaydi duoni qilaveradi endi tushunyapsizlarmi nimaga bizni duolarimiz ijobat bo'lmayapti xullas jonni qiynaysiz xohlamaydigan ishga majbur qolasiz, shariat shariat buyurgan ishlariga keyin kutasiz imom g'azzoliy mana shu hadisning sharhida aytadiki poklik 4 xil bo'ladi poklik iymonning yarmi dedidimi payg'ambarimiz birinchi daraja jasadingni pok saqlaysan najosatdan nopok narsalardan mo'min moddiy ma'noda pokiza bo'ladi jasadi toza bo'ladi ikkinchi ma'nosi a'zolaringni gunoh masiyatdan saqlaysan ko'zingni tilingni oyoq qo'lingni poklik iymonni yarmida ikkinchi ma'nosi shu uchinchisi axloqingni toza qilasan yomon xulqlardan kibrdan hasaddan gina kuduratdan g'azabdan g'iybatdan to'rtinchisi ollohdan boshqa hamma narsani qalbingdan chiqarib tashlaysan qalbingda faqat olloh bo'ladi abtohuru shotrul iymon poklik iymonning yarmi deyildi musulmonda jasadi toza bo'ladi a'zolari gunohlardan toza bo'ladi axloqi toza bo'ladi hamda qalbi toza bo'ladi qalb olloh taolo nazar qiladigan bizning a'zoyimiz alloh taolo sizlarni suratinglarga jasadlaringlarga qaramaydi lekin qalblaringlarga qaraydi amallaringlarga qaraydi deydi